بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز vatandaşlar محترم هدايات سر كرساتونين مخلصلار bugünkü sohbatimiz mavzusi mehnat tagi rohat borasida bo'ladi inshaalloh karim. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasining 172-chi oyatida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم يعني أي إيمان كيلترغن لر الله غينا إبادت قلو چوبو سنجز سيزلرغا بز رزق لبيرغن pokiza narsalardan yeb unga shukr qilingiz demoqda. Mehnatimiz halollik asosida bo'lishi va poklik mezonida o'lchanishi kerakligi mana shu oyatdan kelib chiqadi. Ushbu oyat karima yana bizga rizq haqida muhim ma'lumotlarni ham taqdim qiladi. Shunday ma'lumotlardan biri rizq halol va haromga bo'linishi. Alloh taolo harom rizqqa rozi bo'lmasligi, mu'min musulmonlar faqat halol rizq sari yurishi, doim Alloh taologa shukr keltirishi lozim ekan. Qur'oni Karimda Parvardigor olamning o'zi shunday marhamat qiladi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allohi rizquha. Yer yuzida o'rmalagan jonzot borki, uning rizqi Allohning zimmasida bo'ladi deydi. O'rmalagan jonzot borki. Ya'ni bu yerdagi o'rmalagan jonzotdan murod qurt qumursqagacha Alloh taolo rizqini berib qo'ygandan keyin butun boshli insonning nima uchun rizqini bermas ekan? Banda rizqi uchun kuyib pishayotganda mulohaza qilsinki, aslida uning hojati yo'q. Alloh taolo bandaning rizqini o'z zimmasiga olgan. Banda rizq uchun kuyib pishmasin-da, faqat ixlos bilan sabablarni o'rniga qo'yib, Allohga tavakkul qilsin. Bandadan talab qilinadigan mana shu. Alloh taolo bu dunyoni sababiyat olami qilib yaratdi. Insonning harakatlari, sakonatlari, hodisalari hammasi sabablarga bog'liq qilib qo'yildi. Agar insoniyat tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Alloh taolo o'zining barcha aziz hammalarga rizq berar ekan, ular tomonidan har xil hunar va kasblarni sabab qilib qo'yganiga guvoh bo'lamiz. Masalan, Hazrati Odam alayhisalom dehqonchilik qilganlari rivoyat qilinadi. Nuh alayhisalom duradgor bo'lganlar. Nuh alayhisalomda duradgorlik ilmi bo'lmaganda Alloh taolo butun hayvonlardan bir juftdan sig'dirishi mumkin bo'lgan ulkan kemani kuchli to'fonlarga bardosh bera oladigan va barcha hayvonlarni o'zining ichiga sig'dira oladigan ulkan va sharoitli kemani qurishga buyurgan bo'larmidi? Agar Nuh alayhisalomda duradgorlik, kema yasash san'ati bo'lmaganda. Albatta, Nuh alayhisalomda bu hunar kasb bo'lgan ekan. Davud alayhisalom temirchilik bilan shug'ullanganlari rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam esa avvaliga Makka ahlining qo'ylarini boqqanlari, so'ngra tijorat qilganlari, tijoratda mohir va baraka sohibi bo'lganlari rivoyat qilinadi.
Umul mu'minin Khadija onamiz ham radhiyallohu anha payg'ambar alayhisolamning o'z mollarini barakali tijorat qilishlarini ko'rib nazarlarga tushganlari bu gapimizning albatta isbotidir. Ahli sunna va jamoa tushunchasida rizq deb insonga manfaat berishi shart bo'lgan narsaga aytiladi. Agar biz bu ta'rifdan kelib tushunadigan bo'lsak, cho'ntagimizdagi pullar, hisob raqamimizdagi pullar, plastik kartalarimizdagi pullar, u pullar agarchi bizniki bo'lsa ham, hali ular rizqimiz emasligi kelib chiqadi. Qachonki uni ishlatar ekanmiz, o'zimizgami, ahlimizgami, yoki muhtoj kishilargami, yoki vatanning ravnaqi yo'liga, dinning xizmati yo'ligami ishlatar ekanmiz, ana o'sha narsalar bizning rizqimiz bo'ladi. Bizga manfaat berishi shart qilib qo'yilgan. Hadisi qudsiyda marhamat qilinganki Hazrati Jabroil alayhi salom payg'ambar alayhisalomning ko'ngillariga shu ma'noni solganlari aytiladi. Ruhul Qudus mening qalbimga shu ma'noni soldiki dedilar payg'ambar alayhisalot va salom, hech bir jon o'z rizqini to'la olmaguncha bu dunyodan ketmas. Birovning rizqini boshqa birov yeya olmas. Faqat rizqimiz bir oz hayallab qolishi mumkin ekan. Bir oz kechikishi mumkin. Bu yerdagi bandaning imtihoni rizqi kech qolishi uni boshqa harom yo'llardan talab qilib qo'ymasligiga olib bormasa bo'ldi. Banda kutsa, banda toqat qilsa, sabrli bo'lsa, albatta rizqi keladi. Hech kimning rizqini boshqa hech kim yeya olmaydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد Ey iymon keltirganlar, o'z qo'l mehnatingiz va biz sizlar uchun yerdan chiqargan narsalarning yaxshilaridan ehson qilingiz. O'zingiz faqat ko'zingizni chirt yumibgina oladigan darajadagi yomon narsalarni ehson qilishga tanlamangiz. Shuningdek bilingizki, albatta Alloh g'ani va maqtovga loyiq zotdir. Baqara surasi 267. oyat. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam g'ayratli, shijoatli, mu'min odam, mehnat qiladigan odam shijoatsiz, yalqov, dangasa mu'mindan yaxshiroqdir deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, mana shu har bir inson hayoti davomida o'zi mehnat qilishi, bola chaqasini boqishi va doimo halol kasb bilan mashg'ul bo'lishi mana shu dinimizda buyurilgan amallardan hisoblanadi. Insoniyatni otasi Hazrati Odam alayhisalom, insoniyatning onasi Momo Havo onamiz jannatdan xatolari sababli, ya'ni nafsini shumligidan jannatdan yerga qo'ldilar. Yerga qo'lganlarida Alloh taolo bir qancha ularga azoblar berdi va mana shu
xatolari sababli ularga yetgan barcha qiyinchilik, mashaqqatlar to qiyomat kunigacha inson bolalariga bu narsa meros qoldi. Ya'ni mana shu yer yuzida inson zoti o'zi mehnati bilan, ya'ni harakat qilib rizq topishini mana shu inson bolasiga meros qoldirdi. Chunki jannatda Hazrati Odam alayhisalom, momo va onamiz mehnatsiz, mashaqqatsiz rizq topardi. Rizqni o'zi kelardi. Endi mana shu yer yuzida inson yashar ekan, albatta o'zi rizqi uchun harakat qiladi, mehnat qiladi. Alloh taolo shu mehnati va o'sha kasbi yoki o'sha harakati sababli Alloh taolo bandasini rizqlantirib qo'yadi. Shuning uchun ham mana shu doimo shu halol rizqni istash, mehnat qilish, bola chaqasi uchun qayg'urish ham nihoyatda dinimizda ezgu amallardan hisoblanadi. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida Hazrati Ali ertalab keldilar, ular ertalab tongda ko'rishdilar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Hazrati Ali roziyallohu anhudan: "Ey Ali, bugun qanday tong ottirding?" deb so'radilar. Shunda Hazrat Ali aytdilarki: "Ya Rasululloh, to'rtta g'am tashvish bilan tong ottirdim. Birinchidan bola chaqamni, oilamni tashvishi bilan ularni o'sha nafaqasi meni bo'ynimda, mana shuni o'ylagan holda tong ottirdim. Ikkinchidan Alloh taoloni o'ylab, Allohni ibodatlarini qilishligi uchun, uchinchidan qiyomatni o'sha vahmida, to'rtinchidan malakul mavtni o'ylagan holda tong ottirdim" deganlarida: "Ey Hazrat Ali, san do'zax o'rtidan xalos bo'lding. Mana shu g'am tashvishda yuradigan bo'lsang, Alloh taolo seni albatta do'zaxdan uzoqlashtiradi" deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, o'sha har bir kishi o'zini oilasi uchun, ahli uchun, farzandlarini ta'limi, tarbiyasi uchun, ularni o'sha yashashi uchun halol mehnat qilib, kasbkor qilar ekan, mehnat qilar ekan, tashvish qilar ekan, demak, bu tashvishlarda ham, bu g'amlarda ham Alloh taolodan cheksiz mukofotlar, ajrlar bo'lar ekan. Bu narsa oxiratda ham do'zax o'tiga parda bo'lar ekan. Shubhasiz, kishi rizqlanadigan narsalarning eng haloli va yoqimlisi o'z kasbi orqali yegan narsasidir. Hadis sharifdan. Insonga mana shu rizqini halol yo'l bilan topib yeyishi uchun mehnat qilishi buyurib qo'yildi. Mehnat bilan yilgan non shirin bo'lishi ma'nosi insonga qalbiga solindi. Har xil hunar, kasb bilan halol yo'l bilan peshona teri bilan pul topishi inson uchun maqtaldi. Ayniqsa o'zimizni ham farzandlarimizni ham ta'minotida halol luqma topishga buyurlar ekanmiz, bu yerda mehnat qilish, kasbi hunar qilish yoki tijorat bo'lsin, umuman dangasalikning xilofi bo'lgan barcha harakat qilishlarini ma'nosini oladigan bo'lsak, bandalarga bu narsalar sabab qilib berilgan. Banda sabablarini qilsin deganda mehnat qilsin. Dangasa bo'lib yalqov bo'lib yotib olmasin. Taqdir degani bu rizqim yotsam ham kelaveradi, olma pish og'zimga tush degan ma'no emas dedilar. Xuddi qush rizqini topish uchun ikki qanotini qoqishi lozim bo'lganidek, inson ham rizqini yeyish uchun mehnat qilishi shart qilindi. Qur'oni Karimda Alloh taolo keltirgan qissalardan birida Hazrat Isoga homila bo'lishlari Maryam onamizni. Maryam odamlarning malomatidan qochgan, qorni och, holi yo'q, kuch yo'q, zo'rg'a yurib mehrobda suyanib yiqilib qoladi. Alloh taolo Maryamga deydiki, borib ana u xurmo daraxtiga suyangin va uning shoxini silkitgin, senga xurmo to'kiladi. U xurmoni ye, senga quvvat va shifo bo'ladi deydi. Maryamga uni izzat qilib qish kunlarida ham yozning
meyvelerini nimet kılıp yetkizgen Allahu Teala onu hamiladarlığı vaktinde zayıfe, küçü yok, yordamga muhtaç bo'lgan mahalda onu xurmo daraxtiga yollab qo'yar ekan, nima uchun xurmoni mevasini o'zi Alloh taolo tushirib bermadi? Balki Maryamga aytayaptiki, daraxtni silkitgin, xurmoning shoxlarini silkitgin. Senga xurmo to'kiladi. U xurmo senga ozuqa va shifo bo'ladi. Maryam onamizning xurmo shoxini silkitishi uchun harakat qilishi bu sabab edi. Chunki Alloh taolo bu dunyoda hamma narsani sababga bog'lab qo'ygan ekan. İmam al-Bukhari rahimahullah rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qilganlar. Kimki tilanchilik qilishdan saqlanish uchun oilasini boqish va qo'ni-qo'shnilarga muruvvat qilish uchun shu maqsadda halol yo'l orqali rizq topish bilan mashg'ul bo'lsa, qiyomat kunida u Alloh taologa yuzi to'lin oydek bo'lgan holda yorug' va munavvar bo'lib yo'liqadi dedilar. Ha, bu hadis sharif har birimizning dasturul amalimiz bo'lishi zarur bo'lgan hadislardan biridir. Inson avvalo iffatni saqlash uchun odamlarning qo'liga qarab qolmasin. Tilanchilik qilmasin, soil bo'lmasin. Oila boqish kerak. Qo'ni qo'shni qarindoshlardan muhtojlarga muruvvat ko'rsatish kerak. Shu maqsadda tirichilik qilayotgan bo'lsa, u banda qiyomat kuni Robbisiga yuzlari to'lin oydek yo'liqadi deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Boshqa bir rivoyatlarda o'ziga tilanchilikni kasb qilib olgan odam qiyomat kuni yuzida go'shti yo'q bo'lgan holda tiriladi deb marhamat qilganlar. Ya'ni undan qaytarib, undan qo'rqitib. Faqihlarimiz tilanchilik bobida uning hukmini bayon qilib aytadilarki, bir kishi haqiqatda mehnat qilishga yaroqsiz bo'lib, mehnat qilishga uning kuchi yo'q, mehnatning o'zi yo'q. Yaroqsiz bo'lib qoldi ishlashga. O'sha odamga boshqalardan tilanchilik qilishini so'rashi, yordam so'rashi qayergacha haqqi bo'ladi deganda bir kunlik ovqatni so'rashi haqqi bor deganlar. Tilanchilikni, soillikni o'ziga kasb qilib olgan odam bir kunlik ovqatdan oshig'ini o'sha kuni so'rashi halol bo'lmaydi deganlar. Buni bugungi kunda tilanchilikni o'ziga kasb qilib olgan yoki o'shanga muhtoj bo'lgan odamlar bilib qo'yishi lozim bo'lgan fiqhiy masala hisoblanadi. Bu yerda hammasida e'tibor qilgan bo'lsak, insonning sharafi birinchi o'rinda turganligi guvoh bo'lamiz. Inson birovga qo'l uzatib, muhtojligini izhor qilib, sharafini xorlamasin. Har qanday inson boy qanday sharaflik bo'lsa, kambag'al ham xuddi shunday sharaflik bo'ladi. Boyda bo'lgan ko'ngil albatta kambag'alda ham bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qo'llar uch xildir deb marhamat qilganlar. Birinchisi Alloh taolaning qo'li bo'lib, u oliydir. Ikkinchi qo'l esa beruvchi qo'l. Uchinchi pastdagi qo'l esa u oluvchi qo'l deganlar. Mu'min musulmonlar doimo qo'llarini beruvchi qo'l bo'lishi yo'lda harakat qilishlari lozim ekan. Farzandlarni jumladan tarbiyalar ekanmiz, doim shu narsaga e'tibor qaratishimiz zarurdir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور U Alloh sizlarga yerni haqsor bo'ysunuvchi qilib qo'ygan zotdir. Bas u yerning har tomonida sayohat, tijorat yoki dehqonchilik qilib yuraveringiz va Allohning bergan rizqidan tanovvul qilingiz. Qiyomat kuni
tirilib chiqish uning huzuridir. Mulk surasi 15-oyat. Allah subhanahu wa ta'ala o'zini kalomida sa'udu billah va ja'alnal layla libasa va ja'alnan nahara ma'asha deb marhamat qildi. Biz nahorini, kunduzni maosh topadigan, halol kasb-kor qiladigan bir vaqt qilib qo'ydik. Va ja'alnal layla libasa, kechani esa libos qildik. Tiniqib dam olib, halol kasb-kor qilishlikka quvvat to'playdigan qildik deb Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida marhamat qiladi. Haqiqatan ham mana shu oyatlarning tafsirida va boshqa oyatlarni ulamolarimiz tafsirlarida ham aytadiki, inson halol kasb-kor qilishlik ila ibodat maqomida umr kechiradi deydi. Haqiqatda ibodatda 10 qismga bo'lgan ulamolarimiz namoz, roza, zakot va haj amallarini ibodatning bir qismidir dedi. Qolgan 9 qismi esa halol kasb-kordadir dedi. Halol kasb-korni inson o'ziga maqsad qilar ekan, shariatning ahkomlariga e'tibor qaratar ekan, u ibodat maqomida bo'ladi. Ana shu ketqazgan vaqti olgan nafasi ham, chiqazgan nafasi ham, bosgan qadami ham, sarflagan umri ham, qilgan harakat va harajati hammasi ibodat maqomida bo'ladi. Agar kasb-koriga haromni aralashtiradigan bo'lsa, makruhni aralashtiradigan bo'lsa, u albatta ibodat maqomida bo'lmaydi. U inson hattoki gunohkor, osiy bandalarning qatorida bo'ladi. Har bir soha qog'ozda boshqa, amalda boshqa bo'ladigan bo'lsa, demak u shariatga xilof bo'ladi. Agar shariatning ko'rsatmasiga muvofiq bo'lsa, u ibodat darajasida bo'ladi. Ibodat maqomida bo'lishlik uchun biz eng avvalo niyatimizni to'g'irlab, maqsadimizni aniq qilishligimiz kerak. Halol kasb-kor qilishlik ila jannatda qasr quramiz. Novvoy ham, turodgor ham, yo'l quruvchi ham, tibbiyot vakili ham, qurilish sohasining bir vakili ham, har bir soha qiyomatda o'zi uchun qasr quradi deydi. Ana shu qasrni qanchalik mustahkam bo'lishligi, ana shu qasrning qanchalik ishonchli bo'lishligi bizning halol kasb-kor qilishlikda ibodat darajasidagi xiyonatdan ehtiyot bo'lishligi, ibodat darajasida mohir qilishligi, ibodat darajasida har bir jihatlariga ahamiyat berishlik bilan nima qiladi? O'zini jannatdagi maqomini belgilaydi deydi. Shoir Nizomiy Ganjaviy hunarning ahamiyati beqiyos ekanligi haqida go'zal misralarda shunday bitgan edi. Hunar o'rgan, chunki hunarda ko'p sir, yopiq eshiklarni ochar birma-bir. Albatta halol mehnat qilish kishini ulug'laydi va jannat tomon yetaklaydi. Imom Tabaroniy rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qilganlarki, gunohlar ichida shundaylari borki, unga faqat halol rizq topish maqsadida qilingan harakatgina kafforat bo'ladi. Shunday ba'zi gunohlar bor ekanki, u gunohning kafforati faqat va faqat halol rizq topish uchun qilingan mehnat sabab bo'lar ekan. Ana o'sha halol rizq topishda qilingan harakatgina haligi gunohlarni o'chiruvchi bo'lar ekan. O'zgalarga muhtoj bo'lmaslik uchun ham mehnat qilish fazil hisoblanadi. Anas ibn Malikdan rivoyat qilingan hadis sharifda esa Tabuk g'azoti islom tarixida ma'lum g'azot, o'sha g'azotdan qaytayotgan
مشهور صحابه سعد ابن معاذ رضی الله عنه قلرده قداقنه کروب پیغمبر افندمز سورگنه کنلر ای سعد قلین داگه نمانین از او دب سعد ابن معاذ ایسه یا رسول الله کتمن چاپب آیلمده باقیب من بو ازلر اوشندن کتمن چاپب قلره قبرگنه کن شنده رسول الله صلی الله علیه و سلم نمقل گن بلاسزلر ما سعد ابن معاذ رضی الله عنه نین قلرنه اوپب بو قلرنه جهنم آتشی کیدرمیده دیگنه کنلر صحابانین مهنتتن کتمن چاپب قبرگن مهنتکش قلرنه اوپه تروب بو قلرنه جهنم آتشی کیدرمیده دیب مرحمت خیانه کنلر بزده شنده مهنت Ana shunday qadrlanadi. Hatto bu borada keltirilgan hadislarning birida Payg'ambar alayhisolatu vasallam va sahobalar bir safarga otlanib turishganlarida ularning yonidan bir yosh polvon kishi o'tib qoladi. Juda jussalik, baquvvat bo'ladi. O'sha mahalda sahobalar Allohning yo'ldagi ish deb faqat Allohning yo'ldagi jihodni tushunishar ekanlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ularning ana shu noto'g'ri tushunchalarini to'g'irlab qo'yganlar. Sahobalar deyishdiki, "Ya Rasululloh, mana bu jussalik palvon yigitni qarang, agar shu Allohning yo'lida jang qilsa bormidi?" deyishadi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularga ham qiyomatgacha keladigan musulmon ummatiga ham eng zarur bo'lgan ma'nolarni aytdilar. Aytdilarki, "Bilinglarki, agar bu o'sha yosh kishi yosh bolalarning tashvishda chiqqan bo'lsa fa huwa fi sabilillahi u Allohning yo'ldadir dedilar. Bilinglarki agar bu keksa ota-onasining tashvishda chiqqan bo'lsa masalan ota-onani davolataman deb chiqqan bo'lsa o'sha mahalda payg'ambar alayhisalom aytayaptilar u Allohning yo'ldadir. Bilinglarki agar bu odam iffatini saqlash uchun odamlarning qo'liga qarab qolmasligi uchun mehnat qilish uchun chiqqan bo'lsa fa huwa fi sabilillahi u Allohning yo'ldadir dedilar. Bilinglarki agar bu odam riyo va sum'a uchun chiqqan bo'lsa qilgan ishimni odamlar ko'rsin, gapirsin, maqtasin. Odamlar eshitsin, o'zaro gap-so'z qilsin, meni maqtasin degan odamlar meni tanisin degan mazmunda chiqqan bo'lsa fa huwa fi sabilish shayton dedilar. U shaytonning yo'lida dedilar. Bu hadis sharif juda muhim ma'nolarni bizga bayon qilyapti. Shunday muhim ma'noki dinimizda oddigina amalni savoblik amalga aylantirishlikning yo'li bitta narsa. Oddiy amalni ibodatga aylantirishning yo'li bitta narsa. Niyatni to'g'irlash bilan qalbida o'sha amalni niyatini to'g'irlash bilan u amalni savoblik va xayrlik amalga aylantirish mumkin ekan. Birgina niyat, qalbidagi tushuncha o'sha narsa amalni mutlaqo bir-biriga teskari va zid bo'lgan holatlarga ko'chirib qo'yishi mumkin ekan. Niyat to'g'ri bo'lsa, o'sha amali solih va undan savob qozonadi. Niyati buzuq bo'lsa, u amali botil, fosiq amal, undan esa gunoh oladi, Alloh saqlagan bo'lsin. Ushbu hadis sharifda ma'lum bo'ladiki, musulmon kishining yaxshi niyat bilan mehnat qilishi ham ibodat bo'ladi. Oddigina mehnat ketmon chopayapti. Oddigina tabib masalan bemorni davolayapti. Doktor jarroh bemorni qornini ochib, uni operatsiya qilyapti. Yoki yo'lsoz yo'lni sozlayapti. O'qituvchi bolalarga ta'lim beryapti. Boshqa har qanday misolni olishimiz mumkin. Agar egasining niyati solih bo'lsa, o'sha har qanday amal ham solih amalga aylanishi mumkin ekan, egasiga savob berishi mumkin ekan. Luqmasi haloldan bo'lishini istagan har bir odam mana bu 5 ta narsani bilishi lozimdir. Avvalo, rizq topish harakatida ekan, Alloh taolo farz qilgan ibodatlarni tark etmaslik.
dinning asllarida usuluddinda imomat degan narsa bor. Imomat degani dunyo va oxirat ishi barobar kelganda oxirat ishini muqaddam qo'yish degani. Masalan bir moliyaviy shartnoma tuzyapsiz, ammo shu shartnomani imzolaguncha biron bir farz namozning vaqti chiqib ketadi. Ana shu holatda shartnoma ham muhim. Shartnomani imzolaysiz, lekin namozni qazo qilib qo'ygan bo'lsangiz, haligi namozni kechiktirishga sabab bo'lgan har qanday ish o'sha shartnoma ham botil deydi ulamolar. Doimo dunyo va oxirat ishi barobar kelganda oxiratda ishini birinchi muqaddam qo'yishimiz kerak hisoblanadi. Ikkinchisi esa daromad topmoqchi bo'lar ekan, foyda topish uchun harakat qilar ekan, mehnat qilar ekan, hech kimni ranjitishga haqqi yo'q. Dilozor bo'lishga yo'l berilmaydi. Doim beozor bo'lishimiz shartdir. Ishga kirishar ekan o'zi va oilasi nomusini himoyalashi o'sha narsani niyat qilish lozim. Har qanday mehnatida, har qanday tijoratmi, har qanday ishida o'zi va oilasini nomusini himoya qilishni o'ylash kerak. Ya'ni kishi tilanchilik qilib nomusini toptashi mumkin. Kishi nohaq o'rinsiz holda tilanchilik qilib oilasining shanini yerga urib qo'yishi mumkin. Mana shu ma'noda. Mehnat qilar ekan inson o'zini haddan oshiq charchatmaslik kerak. Har bir narsani o'z o'rniga qo'yishi lozim. O'zining sog'lig'i, o'zini a'zolarini munosib tarzda ishlashi har qanday mehnatdan ustun turadi. Ishlasin, mehnat qilsin, xorsin, tolsin, lekin o'sha xorish va tolishda charchashda ham haddan oshish kerak emas ekan. Mehnatni faqatgina rizq topish sabablardan deb bilish kerak. Biz mehnatga buyurildik, birodarlar. Mehnatdan savob olishimiz mumkin. Mehnat rizq topish uchun omil, vosita ya'ni, lekin u maqsad emas. Faqatgina vositalardan, sabablardan biri deb bilishimiz kerak. Chunki kishiga rizqni qilayotgan mehnati emas, balki Alloh taolo beradi. Doim bu e'tiqodda sog'lom bo'lishimiz lozimdir. Ya'ni inson rizqini qilayotgan ishidan ko'rib qolmasin. Egallagan mansabidan, o'tirgan kreslosidan ko'rib qolmasin. Agar banda rizqini kreslosidan ko'rayotgan bo'lsa, mansabidan, o'sha mansabni bermaslik uchun qo'ldan kelgan har qanday ishni qilishga tayyor bo'ladi. Agar Alloh taolodan uzoq banda bo'ladigan bo'lsa. Albatta, bu hadis shariflarni o'qib eshitganimizdan keyin mulohaza qilib tushunishimiz kerakki, kelajagimiz bo'lmish jondan aziz farzandlarimizga zotan ular bizning izlarimizdir. Ular bizning obro'larimizdir. Halol kasb, hunar o'rgatib, hech qachon o'zgalarning haqqiga ko'z tikmaydigan, vatani, xalqi, dini uchun jon fida qila oladigan ruhda tarbiya qilmog'imiz lozim. Farzandning tarbiyasida ham mana shu shart qilinadi. U birovning haqqiga ko'z olaytirmasin. O'zganing haqqidan hazir qila oladigan bo'lsin, parhez qila oladigan bo'lsin. Tarbiyaning chegarasi qayergacha deganlar ulamolar. Aytadilarki, tarbiyaning chegarasi farzandingiz do'zoxdan qutulgani aniq bo'lguncha yoki do'zoxdan qutuladigan bo'lguncha deganlar. Biz bugun bolalarimizni yozda oftobda bosh aylang yurma deymiz. Yoki qishda yupun kiyinma, qalin kiyin, shamollab qolasan deymiz. Birodarlar, oxiratning ham issiq sovug'i bo'ladi. Ular Alloh saqlasin do'zaxda bo'ladi. Issig'i haddan ortiq bo'ladi. Sovug'i ham haddan ortiq bo'ladi. Bu dunyoda farzandingizni asrayapsizmi? Farzandingizni quyosh urmasin, shamollab qolmasin deb o'ylayapsizmi? Oxiratda ham qayg'usini qiling. Oxiratni sovuqlari, oxiratning issiqlariga farzand qiynalmasligi uchun farzandingizni tarbiya qiling. Farzandimizga halollikni, harom narsalarni o'rgataylik, farqlashlikni. Tarbiyasini, ya'ni shu qadar qilaylik degan mazmunda. K
kasib genci kefi zar alguçi erur. İki kolu mezanı direm sanci erur. Kim bulsa hunarsız işi ok renci erur. Bu vajh ile kim hunari genci erur. Yani kasb hunar sahibinin boyligi şunda ki o mahir kolları bilen altın topadı. Goya onun kolları altın ölçüvçi tarazu kabi bebahadır. Eğer kimde hunar bulmasa, o hayatta ko'p qiyinchilik ko'radi. Hunarlining hunari esa bitmas xazinadir. Alisher Navoiy. Allah Ta'ala Kur'an'da merhamet kılıp etti. Estaizu billah. فَاِذَا قُزِيَتِ الصَّلَاتُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Allah Ta'ala Cuma Suresi'nde merhamet kılıp etti yaptı. Eğer namazı yani ibadetini ada etip bulsanız, yeryüzüge terkalin. Kasb hunar kılmak için, rızkını izleş için terkalıp hareket kılışke Allah buyuruyor. Kasb hunar bu insoniyatni ibodatdan so'ng qiladigan eng zaruriy amallaridan hisoblanadi. Shunday ekan Alloh taolo bandalari orasidan tanlab olgan barcha payg'ambarlar ham ayni kasb hunar bilan shug'ullanganlar. Yurtimizdan o'tgan ko'p azizlar ham ayni bir ilm olish bilan birga bir kasb egasi bo'lganlar. Bahouddin Naqshband hazratlari o'zlari ulug' ustoz bo'lish bilan birga matoga naqsh solardilar. Shunday ekan kasb bilan hunar bilan shug'ullanish islom dinini asosiy buyruqlaridan bittasi hisoblanadi. Bugunlik kunda yurtimizda farzandlarimizni kasb hunarlik bo'lishi uchun qilinayotgan harakatlardan, ya'ni ular uchun yaratilayotgan sharoitlardan biz qay darajada foydalanyapmiz? Shunday ekan farzandlarimiz majburiy ta'limning bir qismi sifatida kasb hunar egasi bo'lishlari uchun harakat bo'lyaptimi? Biz bunga javoban farzandlarimizni o'zi qiziqqan kasbiga yo'naltirib, ana shu kasb bo'yicha hayotini o'tkazishi va ana shu kasbni bir yetuk mutaxassisi bo'lishi uchun sharoit yaratmog'imiz kerak. Chunki mu'min g'ayratlik bo'ladi. Mu'min doim harakatda bo'ladi. Mu'min ayni kasb hunarni ibodatdan keyingi o'ringa qo'yadi. Bahouddin Naqshbandning bir so'zlari bor. Ya'ni dil bayoru dast bakor. Ya'ni qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling bir kasb hunar bilan band bo'lsin degan. Shunday ekan, biz hayotimiz davomida qanday ish bilan mashg'ul bo'lsak ham, qanday kasb bilan mashg'ul bo'lsak ham, qalbimiz Allohda bo'lsa, inshaalloh kasbimizda barakot bo'ladi. Sa'di Shirozi kasb hunarning boylikdan afzal ekanligi haqida shunday bitgan edi. Boşab qalgay altın, kumuş hamyanı, boşamaz hiç hunarmandning karmoni. Thank you.
halol mehnat talabidagi jasoratlik, shijoatlik, mehnatkash bandalari qatoridan qilgan bo'lsin. Robbul alaminga duo qilamizki, hammamizni rizqimizni o'zimiz o'rgangan tarafimizdan bersin. Va rizqimizni vatanimizda ofiyat bilan azim qilishlikni Parvardigor olamdan so'rab qolaman. O'zimni ham, yoshlarni ham mehnatga chorlayman. Dangasa va yalqovlikdan qochishga chaqirib qolaman. Yalqovlik va dangasa hamma narsaning kushandasidir. Ilmning ham, yaxshi ma'ishat, ya'ni hayotni ham hamma narsaning kushandasi bo'ladi. Dangasa va yalqov bo'lmaylik. Dangasa va yalqovlarni Alloh taolo ham yaxshi ko'rmaydi. Balki mehnatkash fidoi bo'laylikki, Alloh taolo bizning izimizni ham bizga manfaatli qilib yozsin. Bizning izimiz bu bizning farzandlarimizdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.